Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Beruniy Nayman Instagram, Telegram, YouTube kanali obunachilari. Mana bugun Xudo xohlasa bir kimlargadir bir kerak narsani bir reklama qilmoqchimiz. Xudo xohlasa kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, ana shu zotni hozir sizlarga tushirib yuboramiz. Xudo xohlasa, qani ketdik. Ana bugungi reklamamiz mana kerak narsa qadimgi yo'mkis, mana 4 tonnalik yo'mkis. Qiziqqanlar bo'lsa, kimga kerak bo'lsa kelib ko'ruvlari mumkin. Bu narsa yo'mkis Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy ovul fuqarolar yig'inida Nayman mahallasida yoshlik aholi manzilida turibdi. 4 tonnalik yo'mkis. Kimga kerak bo'lsa, kimga qiziq bo'lsa, telefon raqamlarini aytib o'taman. 97 dan 562 19 80 degan telefon nomerga urib so'rashaverasizlar. Oyoqlarini bir aylantirib tushirib ko'rsatib beraman.